Assalomu alaykum. Penoblog O'zbekiston kanali obunachilari. Do'stlar, bugungi videomizda Penoblogning ichki remontlari haqida gaplashamiz. Bu ma'lumotlarni deyarli hech qayerda hech kim bermayapti. Penoblogga arzon qotirsa bo'ladimi? Ataplini qotirsa bo'ladimi? Kafel tersa bo'ladimi? Hammasini mana shu videoda ko'rsatib boramiz. Layklarni bosamiz, bir boshdan boshlab ko'rsatamiz. Mana birinchi bo'lib batareya qotirganidan ko'rsatamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, 30 talik batareya qotirib qo'yilgan Penoblogda. Issiq sovuqligiga keladigan bo'lsak, yozda haqiqatan ham salqin, qishda haqiqatan ham issiq. Mana batareyalar qo'shilgan, bir maygacha bemalol video qilyapmiz. Hech qanday sovuq emas. Kelib ko'rasizlar, Penoblogda uy quraman degan tepalari pena qilingan. O'shaning hisobiga ham yaxshi issiq saqlab turgan bo'lishi mumkin. Batareyalar mana pena qilingan 20 lik mixlarga qotirilgan. Mixni tagida taxta bor, to'rtburchak pona taxta qotirilgan. Mana ular hammasiga pona urib, keyin qotirilgan. Juda zo'r holatda mana turbani sug'urib olamiz. Qaranglar. Yaqinroqdan olib kelasiz. Turbani sug'urib olyapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu taylari mahkam turibdi. Yana qaytarib joylamiz. Hech qanday chiqib ketayotgan joyi yo'q. Zo'r holatda turibdi. Mana endi arzon qotirilganini ko'rsataylik. Bir boshdan ko'rsatib boraveramiz. Aboy qilingan devorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Shkaturka qilinmagan umuman. Rodbin, shpaglovka aboy. Tamom. Eng arzon limon. Xohlasangizlar rodbin, bir sirok rodbin ustidan jitga aboy qilinglar. Eng arzon limon. Endi bitta arzonni ko'rsataylik. Baniya qursa bo'ladimi deganlar uchun ham. Yaqinroq olib keling. Men yaqinroqdan ko'rsat. Hozir arzonni ko'rsatamiz, kafil terilganini ham hammasini ko'rsatamiz. Arzon 80 talik arzon ishlab turibdi, ko'rishingiz mumkin. Qanday qilib qotiradi deganlar uchun mana bir tomoni boltkaga olingan, teshib o'tkazilgan, zo'r holatda turibdi. Hech qanday tushib ketish xavfi yo'q. Juda mahkam ushlab turibdi. Mana bu bir tomoni bo'lsa, betonga to'g'ri kelgan, o'zini nimasi bilan qotirilgan. Ko'rishingiz mumkin, o'zini ilgagi bilan qotirilgan. Betonga to'g'ri kelgani uchun. Zo'r holatda turibdi mana, hech qanday muammosi yo'q. Devoriga mana kafel emas, PVF panel urilgan. Bu ham zo'r holatda, juda zo'r chiqqan baniya. O'sha nima deydi? Penoblogdan baniya qursa bo'ladimi, oshxona qursa bo'ladimi deganlar uchun. Ana endi kafel terilganini ko'rsatamiz hozir. Kafel terilgan. Bu yerda ham mana batareya qo'yilgan, batareya ushlatilgan. Bular ham xuddi shunday pona qoqilgan, kafel terilgan, gaz oldiga. Usta odam tushunadi mana. Tushib ketadigan holatda turmayapti. Kafellar juda zo'r yopishgan. Polni aboyni kesib olib, shundagina kafel yopishtirildi, juda zo'r ushlab turibdi. Mana bular mana gaz ustiga qotiradiganlar zo'r holatda qimildamaydi deyarli. Juda zo'r turibdi. Xullas o'zlaringiz baho berib olaverasizlar do'stlar. Laykni bosib turamiz. Hozir endi mehmonxonani ham bitta ko'rsatib o'tamiz remontlarini. Zalda bitta yirik bilan ko'rsatib, katta zal bu. Polni Penoblogdan boshqa videolar ham bor. Bu uyda noldan terilish videolari bor do'stlar. Yomg'irda, qorda ham turdi, tepasi shipirsiz, 1 yil ham turdi bu uy. Mana ko'rishingiz mumkin. Butun boshli mehmonxona ham Polni Penoblogdan. Hamma uylar issiq. 140 metr kvadrat hisoblab chiqdim do'stlar. Shu ma'lumotni ham berib ketay. 140 metr kvadratga 10 talik batareyadan 10 ta qo'yilgan, 100 ta qavurg'a qo'yilgan. Mana bu yerda ham bor. Mana bu 20 talik bo'ladigan bo'lsa, mana shu qavurg'adan 100 ta qo'yilgan. 10 talik bo'ladi. Bu qo'shib qo'yilgan. Ana shu 10 talikdan 10 ta qo'yilgan. Mehmonxonaga, 2 ta oshxonaga, 2 ta yotoqxonaga, 2 ta zalimizga, katta joyga 3 ta qo'yilgan, baniyaga bitta qo'yilgan. Uylar juda issiq hammasi. Ham devor pena bo'lib, ham tepasi pena bo'lganini hisobiga juda issiq uylar. Mana batareyalarni turbasi qotirgan, usta odam tushunadi, o'ynab ketmagan. Har 20 sm ga o'zini qotiradigani qo'yilgan. Hech qaysi chiqib ketmagan bu yeriga. Bugun 5-noyabr bo'ladigan bo'lsa, 1-noyabrdan beri batareya qo'shilgan, katel umuman o'chgani yo'q, uylar issiqgina. Ko'rishingiz mumkin, batareya qotirilganini ko'rsatdik. Bular hammasi tagida ponasi bor. Juda ko'pchilik foydalanyapti. Batareyani ko'rsatdik, arzonni ko'rsatdik, kafel terilganini ko'rsatdik. Mana aboy yopishtirilganini ko'zlaringiz bilan ko'rib turibsizlar. Hech qanday muammo qilgani yo'q. Aboy qo'ygan joyi yoki remont tashlagan joyi yo'q.
Bu uyni ko'chasini ham kafilkilik qildik. Yomg'ir ko'rdi,